assalomu alaykum kanalimizning obunachilari, mana hayron bo'lib qarab turgandirsiz. Bu indukni tuxumi. Bizda 3ta induk bor, ular kurki bo'lib qopti. Tuxumini to'plagandik, mana 48 tuxum to'plabmiz. Hozir 2ta indukka bo'lamiz buni va 1ta indugimizga tovuqni tuxumini bostiramiz. Hozir sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Индюкни тухумини биринчи бор кўришим, чунки олдин индюк боқиб кўрмагандим. Бу катта-катта, манақа точкалари билан бўлар экан, мана товуқни тухумидан анча фарқи бор, катталиги бўйича ҳам. И ўзига яраша ҳама тухумида точка-точка бўлар экан, мана. Ҳаммаси бир хилда. Мана индюкимиз ўтирибди домикида. 2 kun bo'ldi. Tayiga 2ta tuxum qo'yib, bostirib qo'yuvdik. Oldiga ovqatlarini, suvlarini qo'yib qo'ydik. Hozir endi 2ta tovuqni tuxumini olib tashab, o'rniga o'zini tuxumini qo'yamiz. Yo'q. Bismillahir rahmonir rahim. Тухумни қўйишимизни кутиб турибди бечора. Бешта, олтита, еттита, саккиз, тўққиз, ўн. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 23-та тухум. Энди ўтказиб қўямиз индюкимизни. Бисмиллаҳир раҳмонир раҳим. O'tirib ol. O'tirib oling. Bo'ldi. Endi kutamiz bularni. Bir oyda ochadi ekan. O'tiring. Hammasi sizniki, o'zingizni tuxumlaringiz. Joylashib o'tirib oling. Aqlli induklar. Mana o'ziga yaxshilab joylab olyapti tuxumlarini. Молодец. Давай. Induklarni juda ham mehribon onalar deyishadi. Bular 2-3 kunlab ham ovqat yemasdan, qimirlamasdan o'tirib bosadi ekan tuxumlarini. Shuncha ovqat yeyaptimi, yemayaptimi, bularni kuzatib turish kerak ekan. Bular o'tirgan joyida ovqat yemasdan bu dunyoni tark etishlari ham mumkin ekan. Mana tuxumlarni o'ziga porядка qilib joylab olyapti. Bizni qo'yganimiz yoqtirmadi shekilli. Молодец. Умничка. Энди икинчи индюкимизни бостирамиз ҳозир. Тухумларни қўямиз. Бу ўзи секин жойлашиб олади, биз ҳалақит бермайлик. Ўтириб олинг. Бемалол ўзингиз уйингизда ўтира олинг. Мана бу икинчи индюгимиз. Мана тагида 2та тухуми бор, буни секин олиб ташлаймиз энди. Чуқимасмики? Это не ваши яйца. Дайте. Мана, энди буни тагига ҳам тухумларни қўйиб чиқамиз. Мана ўзингизни тухумларингиз.
Да, это ваши яйца. Анаки. Ular judayam aqlli. Judayam mehribon onalar bo'lar ekan, induklar. O'ziga joylab olyapti sekin tartib bilan. Молодец. Мана, инде өзіз жойлашып алыңыз сіза. Мана үшінші индюкіміз. Бұл кеча қошынысыныкіге мехманге өтіп отырып алған екен. Біз тосып қойдық, өзіге әдделіне қылып. Мана суы, даны, әме оғы бар. Аз бұны тәкедем тұқым барыды оламыз. Бұны орныге тауығыны тұқымын қойамыз бұй индікке, чүнкі тұқымлары етмәді. Бұнге тауық тұқымыны бастырып, ашырып көрәміз. Макстана бешітсін. Алтыда. Етіда. Сәкізда. Тоқызда. Онда. Қазір 16-ті қойдық. Қазір тауқанады, яна бұл сап шығамыз. Қойғанына қойып, ят кезамыз. Бұнге 20 бітті тұқым болды. Бұл тауғыны тұқымы ғамасы. Аралаштырып тұқымларды қой болмаса кен, чүнкі тауғыны тұқымы сәл әртарағы ашылар екен, 23-24 күнді индюклардығы бір айда ашығырақ, бір айда ашып шығады екен болаларыны. Шүнкі біз екі тәсіге өзлерін тұқымыны бастырдық, бір тәсіге аралаштырмастан тауғыны тұқымларыны. Қойдық, мәне. Көрің, бұям өзіге секен жайлап олып тұқымларыны. Еслігілер. Умничка. Давай. Отырып ол яқшылап. Әнеке. Все, вот вам еда. Вода, все есть. Будем теперь ждать ваши детенышки. Красавица наша. Бұл біттасы отырыпты мана.
yaxshilab o'tirib oldi. Mana bu ikkinchisi, mana. Mana bu uchinchi indikimiz. Endi bularni bir oy davomida kuzatib boramiz. Yangi bolachalar paydo bo'lganda albatta sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Hozir biz agarotimizga traktor kelyapti. Yerlarimizni haydatishimiz kerak. Bitta ishimiz bitdi, endi ikkinchi ishimizga ketdik. Bahor keldi, bahor faslida mana dalalarda ishlar boshlandi. Bizda Rossiyada juda kechroq qoldi, yomg'ir yoqqanligi uchun. Bugun 15-may. Bugun 15-may. Yomg'ir yog'maganligi uchun traktor kelib yerlarni haydayapti. Hozir biz ham agarotimizni haydaydi, sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Agarotimiz juda katta. 20 sotik yerimiz. Mana traktor boshladi haydashni. Yomg'ir yog'ib yormasin deb so'rab turibmiz Xudodan. Bir oydan beri yomg'ir yog'ib ekinlar kech qoldi. Hozir ham yomg'ir tomchilab turibdi, yog'ib yormasin. Не будешь? Трактор, видишь? Она ярмана. Хайда болды. Biz har yili mana shu yerimizga boshidan oxirigacha kartoshka ekardik. Bu yil ozroq ekamiz. Yarim yerga boshqa narsalar ekishga qaror qildik. Piyoz, sabzi, qizilcha, oshqovoq, qovun, tarvuz ekib ko'rmoqchiman bu yil. Bir yangi usulda. Albatta uni ham sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Едик, едик, трактор, едик. Мана қўшнимизгини ҳайдаб кетди. Қўшнимиз озроқ экади. Ярмигача текса одамлар, шунинг учун. Биз кўпроқ жойга экамиз. Bu traktorda ham yerni kavlab, ham orqasidan tekizlab ketyapti. Menimcha hamma traktorlar shunaqa bo'lsa kerak. Bu bola bizga boshqa rayondan keladi. Hamma o'chirga turib olgan, hozir qo'shnilarim ham kutib turibdi. Juda yaxshi hayda beradi. Har yili biz mana shu bolaga ishonib yerimizni haydatamiz. Kuzda bir marta, bahorda bir marta. Hozir ekishini ham shu bola bilan gaplashamiz. Ekadigan traktor ham bor ekan. Bizning qishlog'imizda birovda bor edi. Buzilib, traktori buzilib qopti. Bu yil ekmas ekan. Endi mana shu bolada bor deb eshitdik. Hozir haydab bitsa gaplashamiz. Kartoshkamizni ham shu bolaga ektirib olamiz. Yer tayyor bo'lgandan keyin. Rossiyani yeri judayam chiroyli, qop-qora. Bizda o'zimiz tomondagi yerlar sariq, saqich turpoqqa o'xshaydi. Bu yerda yerlari qora, hosil ham judayam yaxshi bo'ladi. Mana havo buzuq bugun. Ertalab ozgina quyosh chiqdi, yana havo buzilib qoldi. Я священная. Эй, Самир, ты чё?
Gilaslarimiz kesib tashladik. Eski giloslar bor edi. Mana shuncha shaxcha. Yoqvormasdan saqlab turibman. Tandirga yoqaman deb. Ajijo. Ajijo. Na. Ajijo. Yana kelyapti traktor deb kelyapti. Van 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 van. Чуть-чуть осталось. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! Да. Ай-яй-яй-яй-яй! И келя. А, ну вот келя. Катали. Мана охырги джойна. Хайдап келяпты. Сасаем чырали боп калды ерымыз. Mana yerimizni haydab bo'ldi. Haydaganiga 2000 rubl oldi. Juda ham chiroyli qilib haydadi. Endi 2 kundan keyin Xudo xolasa traktorida, boshqa traktorda kelsa kerak, bilmadim. Сажалка деді, икадыған аппараты білен келады.